Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz, tinchmisizlar, omonmisizlar? Xo'p, biz bugun Andijon viloyat Paxtaobod tumanidamiz. Hech qachon modasi o'lmaydigan yevro fasonimizni турецкий ham deb qo'yamiz. Yakunlash arafasidamiz, xudo xohlasa. Katta tumbalar bilan juda ham bir chiroyli chiqqan, скромный bo'lib. Xo'p, narxlarga keladigan bo'lsak, 1 metr 250 ming so'mdan tayyor bo'lyapti. Material ustaq, hamma yo'q ichida. Vodiy bo'ylab xizmatlar tashkil qilganmiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Ayni daqiqalarda Paxtaobodda Chuvomadamiz. Izboskan rayoniga qarasa kerak, adashmasam. Materiallar Best firmaniki, 10 yil garantiyalangan. Zanglamasligiga ko'ngilni xotirjam qilib bemalol telefon qilsanglar bo'laveradi, akalar. Materiallarni yaxshisini qo'yyapmiz, xudo xohlasa, hali жалоба bo'lgani yo'q. Xudo xohlasa ishimizga ham 2 yil servis xizmat beramiz. Agar 2 yil ichida qanaqadir muammosi arkasidan bo'lsa, бесплатный restavratsiya qilib beramiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefon raqamlarimiz ekranda bo'ladi.